Hammaga salom bolalar, sizlar bilan Felix. Video boshlamasdan oldin kanalga obuna bo'lib qo'ying. Kanalga obuna bo'lib ko'rmaslar foizi 94 ta. Hammaga salom, yana bitta. Bugun bizlar Minecraftning top 3 ta versiyasini ko'rib chiqadigan bo'lamiz, klon versiya. Bizlarning birinchi Minecraft o'yinimiz mana bolalar. Mana bizlar eng birinchi Minecraft o'yinimiz. Mana o'zingiz ko'rib turganday. Nomini ekranga chiqarib qo'yaman. O'zlar bo'lsa o'yinga ketdik. Mana bolalar o'yinga ham kiryapmiz. World Block Minecraft degan o'yin shunaqa edi. Mana kirdik. O'zingiz ko'rib turganday. O'zimizni настройка mizni ishlab olamiz. Va o'ndik ketdik. Skin turaversin. Ketdi. Mana bolalar. Yo, mana bolalar o'zingiz ko'rib turganday bizlar алмазный bloklarni topib olib, mana shu алмазный buni ko'p odam yuklab olgan ekan bolalar bu o'yinni. Eh, bu Minecraftga yaqin kam unaqa kelmaydi mana. Факел ni qarang. Bu nima endi bu? Bu нормально. Yerini qaranglar. Plastik bo'lib yotdi-ku bolalar. Men bu Minecraftni top 3-o'ringa qo'ydim bolalar. Bizlar bo'lsa keyingi Minecraftga o'taylik, ishonmasangizlar. Bu Minecraftni o'zingiz ham yuklab olishingiz mumkin Play Marketdan. Unda bizlar keyingi Minecraftga o'tdik. Bolalar, keyingi top 2-o'ringa bizlar Craftsman Games'da Minecraftni qo'ydim. O'zingiz baho berishingiz mumkin. Mana bolalar, men o'yinga ham kirib oldim, o'zim skinni ham qo'ydim. Bizlar bo'lsa o'ynashni bosamiz. Sizlarga bitta сет ko'rsataman, qani. Bittasi qolib qo'ydim mana bolalar. Mana bolalar Minecraftning yo bloklarni qarang bolalar, juda ham zo'r. Va bu qadimgi tosh, bu esa maydalangan tosh. Va o'zingiz baho berib o'ynashingiz mumkin. Bu Minecraftlarni mana Telegram kanalimdan olishingiz mumkin bolalar. Mana qarang, ishonmasangizlar zo'r. Mana bularni qarang. Bloklar ajoyib, top 2-o'ringa qo'yaman bu Minecraftni bolalar, yaxshi ekan. Menga juda ham yoqdi. Shu Minecraftni men top 2-o'ringa qo'yaman. Sizlar bo'lsa o'zingiz o'ynab baho berasiz. Men Telegram kanalimdan oldim. Undan oldin esa Telegramni bolalar 10 ta obunachiga yetkazib tashlaylik. Unda bizlar keyingi Minecraftga o'tamiz. Давайте. Do'stlar, bu Minecraftni hamma biladigan chiqar, biroq men shu Minecraftda ko'pincha video oldim. Bu Minecraftda server ham bor. Bu Minecraftni o'zim Telegram kanalimga tashlab qo'yganman. Olib o'ynab ko'rishingiz mumkin. Bizlar bo'lsa ichga kiramiz. Mana bolalar, bizlar 3-chi top 1-chi Minecraftga ham kirib oldik. Kiramiz. Yangi mir. Qani sazlaytamiz. Va mana bolalar. Oldimizda qishloq bor ekan. Bu Minecraftni o'zingiz o'ynab ko'rsangiz ham bo'ladi. Hammasi Minecraftda, biroq eski versiya. Давайте bolalar, shu bilan video tugadi. Kanalga obuna va videoga like bosib qo'yamiz.